Kim o'tmas bu dunyodan biz ham siz ham omonatmiz. Bugungina sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo aro tasqimiz u ummon aro xasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukr bugun barchamiz sog' va salomatmiz. Assalomu alaykum yaxshilar. Assalomu alaykum mehribon samimiy eng asosiysi mehmon do'st o'zbek mahalla. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli oqshomning qadrli insonlari. Mana bugun sizlar bilan mana shunday go'zal bo'lgan to'kin dasturxon atrofida diydor g'animat kunlarimizni ko'rib turganligimizdan bahoyatda mamnunmiz. Aziz yurtdoshlar, xonimlar va janoblar, yurtimiz mehmonlari, bugun barchangizlarni aynan 2022 yilning 25 mart oqshomida shahrimizning eng so'lim va hashamatli go'shlardan biri Oqsaroy tantanalar saroyida yorug' yuz ila diydor g'animat ko'rishtirganimizdan bahoyatda xursandmiz. Bugungi kun, bugungi oqshom xonadon sohib va sohibalarga muborak bo'lsin. Alloh muborak qilsin deymiz. Hurmatli kelin kuyovlarimiz, bir-biringizga bergan ahdingiz bardavom bo'lsin. Oila saltanat sarhadlariga qadamlaringiz qutlug' kelishiga umidvormiz. Osmondan ilohiy nikohingiz yuborganlar rost bo'lsin. Sevib sevilib yashang. Sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi muhabbatingizning mevasi esa sog'liq soliha, mu'min musulmon farzandlar bo'lishini mana shu yerda o'tirgan barcha aziz yurtdoshlarimiz, qolaversa biz bir guruh ijodkorlar tilab qolamiz desak mubolag'a bo'lmas. To'g'rimi Muxlisa? Juda ham to'g'ri aytasiz, hurmatli do'stlar, bilasizmi, bugun unutilmas kun, unutilmas oqshom. Shunday ekan, mana shunday go'zal bo'lgan daqiqalardan, ajoyib bo'lgan lahzalardan foydalangan holda 2 yosh uchun baxtdan taxt, taxtdan toj, tojdan dirvoj tilaymiz. Ilohim hayot yo'lingizda sevgi, muhabbat hamisha sizga hamroh bo'lsin deymiz. Kelajakda esa jajji farzandlarning go'zal ota-onasi bo'lib yurishingizga biz chin dildan tilakdoshmiz. Albatta aziz yurtdoshlar, bugungi to'y, bugungi oqshom qanday kayfiyatda o'tishi nafaqat biz boshlovchilar, nafaqat sarbon ijodkorlarimiz, balki siz aziz mehmonlarimizga ham bog'liq. Shodiyonaning boshidan oxirigacha oldingizga tortilgan taomlardan tanovul qilib, shodiyonaning sarbon hamda mehmon ijodkorlar tomonidan kuylanadigan chiroyli kuy qo'shiqlarga, aynan mana shu raqs maydonini bo'sh qoldirmaysiz degan umiddamiz. Azizlar, oqshom barchamizga xayrli bo'lsin. To'ylar barchamizga muborak bo'lsin deymiz. Xonadon sohib va sohibalariga bugungi kun muborak bo'lsin. Alloh muborak qilsin. Mana shunday baxtli daqiqalar bardavom bo'lsin. Zeroki bizni tinch, osoyishta jannat makon o'lkamizga faqatgina yaxshi kunlar, to'ylar, bayramlar yarashadi. Bir-biringizga bergan ahdingiz bardavom bo'lsin deymiz. Oila saltanat sarhadlariga qadamlaringiz qutlug' kelishiga umidvormiz. Osmondan ilohiy nikohingiz yuborgani rost bo'lsin. Sevib sevirib yashang. Sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi muhabbatingizning mevasi esa sog'liq soliha, mu'min musulmon farzandlar bo'lishini mana shu yerda o'tirgan barcha aziz yurtdoshlarimiz, qolaversa biz bir guruh ijodkorlar tilab qolamiz desak mubolag'a bo'lmas. To'g'rimi Muxlisa? Juda to'g'ri aytasiz, mana shunday go'zal tilaklaringizga qisqacha bir qo'shimcha qilmoqchiman. Bilasizmi, hurmatli do'stlar, mana shunday go'zal onlarda sizlar bilan mana shu koshonada yig'ilishib turishganimizga sabab bu ham bo'lsa musaffo osmonimiz, tinch yurtimiz bo'lar ekan. Shunday ekan aziz do'stlar, musaffo osmonimizga sira yomon ko'zlar tegmasin. Musaffo osmonimiz tinch bo'lsa, xonadonimiz tinch. Xonadonimiz tinch bo'lsa, ko'ngillarimiz tinch. Tinch yurtlarga mana shunday go'zal to'ylar, qolaversa ajoyib bo'lgan nikoh oqshomlari yarashadi. Albatta, kelajakimiz niyat qilamiz, hayotingiz mazmuni ham xuddi bugungidek serfayz, sermag'zun, har bir daqiqalaringiz mana shunday unumli bo'lishini yaratgandan so'rab qolamiz. Azizlar, barchangizni raqs maydoniga taklif etamiz, iltimos qilamiz. Bugun hayotiy o'y tashvishlarni bir necha daqiqalar, bir necha soatlar unutib turamiz. Faqatgina yaxshilik haqida, to'y haqida, bayram haqida qayg'uramiz. Ana shunday ekan, sizlar uchun shodiyonaning mutlaq sarboni ijodkorlari Dunyo ansambli kuylaydi. Oqshom xayrli bo'lsin yaxshilar. Kechamizni eng kulminatsion nuqtasiga ham yetib keldik desak mubolag'a bo'lmas. Bundan bir necha yil muqaddam bedor tunlarda allalar aytib Allohdan so'ralgan kunlar yetib keldi. Ey Allohim, o'g'limni, qizimni mana shunday baxtli, taxtli kunda ko'rishlik nasibi ro'za aylagin deb onajonlarimiz iltijo qilishgan. Azizlar, bu dunyoda eng baxtli, eng boy insonlar kim? Ota-onasi hayot insonlar. Faqatgina onajonlarimiz bizni bir umr ko'tarib yurishar ekan. 9 oy qorinlarida, 3 yil qo'llarida, bir umr yuraklarida. Onasi bor insonlar hech qachon qaramaydi. Onajonlarimiz juda ham ko'plab insonlar o'rnini bosa olishi mumkin. Lekin onajonlarimiz o'rnini hech kim hech qachon bosa olmaydi. Azizlar, tan olish kerak. O'zbek jamiyatida oilani yaxshisini oshiradigan, yomonini yashiradigan bu o'zbek onasi, o'zbek ayoli.
Aynı damda ruhsatı berseniz, icazatı berseniz memnuniyet ile badiy maydonimizga kelin va kuyovlarimizni dunyoga keltirgan aziz va mo'tabar validayu muhtarama onajonlarimiz. Gulixon onajonimiz hamda Svetaxon onajonimizni badiy maydonimizga taklif etamiz. Qalblardagi chiroyli niyat, istak, tilaklarni mana shu yerda o'tirgan yaqinlar, do'stlar, qadrdonlar tomonidan taqdim etishadi. Kuyov to'ramiz onajonlardan iltimos qilamiz. Bekordan bekorga xalqimiz bir gapni ko'p aytmaydi. Qizi borni nozi bor deb aytganda qudangiz nozlarga borgan holda o'zingizlar birgalikda badiy maydonimizga olib kelishingizni iltimos qilamiz. Chiroyli tilaklar, niyatlarni aytganda barchamiz guvohiga aylanamiz. Azizlar, bugun qo'shoq bayram xonadon sohib va sohibalar uchun kuyov to'ramizni validayu muhtaram onajonlarni tavallud topgan kunlari barchamiz chin dildan muborakbod etamiz. Taomlardan qo'llaringiz bo'sh bo'lsa bitta guldiroq qarsaklar eshitilmayapti. Marhamat onajonlar, badiy maydonimiz sizga muntazir. Marhamat badiy maydonimiz aynan siz uchun muntazir. Marhamat muxlisaxon. Aziz do'stlar, sezib turganingizdek, hozir davramizga chaqiriladigan insonlarimiz Makka va Madinamiz, Ka'batullohimiz bo'lgan mana shu xonadonning yana kim ko'taramizning qolaversa kelin boshamizning xonadonlarining mutlaqo malikasi, qirolichasi bo'lgan onajonlarimizni mamnuniyat ila go'zal bo'lgan davramizga chaqirar ekanmiz. Onajonlarimizni o'zlarini, yuraklarini qarida samimiy tilaklarini asrab qo'ygan tilaklarini farzandim, dilbandim, umid bog'ida o'stirgan xolim deya kelin-kuyovlarimizga yo'llab qolishadi. Jonimga do'st qadrdoni ko'rmasam ko'ngil vayron, tabarruk tanti inson himmatimsiz onajon. Farzand deb dard tortganim, to'rt tomonga chopganim, bu dunyoda topganim savlatimsiz onajon. Rizqim qator terilgani, yurakka dard berilgani, onam bor deb kerilgan savlatimsiz onajon. Sizsiz yurak bo'sh yurakmas, sizsiz tilak tilakmas. Eh onam, farzandingizga jannat kerakmas. Jannatimsiz onajon, bejizga ichmagan jannat onalar oyog'i ostidadir. O'zing yagonasan, o'zing buyuksan, o'zing barchamizga bergaysan panoh. Bir bora sendan kichik o'tinchim, barcha onalarni, ayollarni, go'zal va latofatli opa-singillarimizni asragin Alloh. Marhamat onajonlarimiz, badiy maydonimiz siz uchun muntazir, qadam ranjida qilishingizni iltimos qilamiz. Azizlar, chapak emas qarsaklarni onajonlarimizga taqdim etamiz. Kim onajonisini yaxshi ko'rsa, guldiroq qarsaklar eshitilmayapti. Marhamat onajonlarimiz, badiy maydonimiz aynan sizlar uchun muntazir. To'g'rimi muxlisaxon? Juda ham to'g'ri aytasiz. Aziz do'stlar, bilasizmi? Dunyodagi eng qadrlanadigan insonlar bu ham bo'lsa onajonlarimiz ekan. Bilamizki, bir farzandni voyaga yetkazib, oq yubib, oq tarab go'zal bo'lgan ularga yetkazish o'zi bo'lmaydi. Albatta. Assalomu alaykum. Oqshom xayrli bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Dobrый вечер. Yana bir bora xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarimiz, baxtlilar bardavom bo'lsin. Baxtli bo'lishga haqlisiz. Shunday yaxshi, o'qimishli, ilmli, bilimli, ziyoli insonlarning farzandlari inshaalloh eng baxtli oilalardan biri bo'lishiga barchamiz chin dildan tilakdoshmiz. Marhamat onajonlar, so'z navbat sizga. Oqsaroy tantanalar saroyiga yig'ilgan xonimlar va janoblar, barchangizdan iltimos qilamiz. Ko'p emas, bir necha daqiqalar tantanalar saroyida jimlik saqlashingizni sababi eng buyuk zotlar ham, eng buyuk shaxslar ham onalar so'zlaganda, onalar gapirganda doimo sukut saqlashar ekan. So'z navbat onajonlarimizga.